ishonch do'konlar tarmog'i Andijon viloyatining Marhamat tumanidagilar uchun kutilgan daqiqalar kelayotganligini, ya'ni ishonch Marhamat tumani filiali 2020 yil 26 dekabr soat 10:00 da o'z ish faoliyatini boshlayotganligini ma'lum qiladi. 7000 xildan ortiq mahsulotlarni muddatli to'lovga xarid qiling. Ishonch Marhamat filiali. Manzil Andijon viloyati Marhamat tumani Navroz mahalli fuqarolar yig'ini, Mustaqillik ko'chasi. Mo'ljal Marhamat tekstil yaqinida. Yagona aloqa markazi 73 515 22 22.